Assalomu alaykum, Yakkabog' avtotuning kuzatuvchilari. Mana, xudo xohlasa, bugun qilinadigan ishlarimizdan Matiz mashinamizga чётко qilib сабвуфер lar o'rnatib qo'yganmiz. Mana Matiz mashinamiz chiqarishlari Kenwood zo'rlardan. Kenwood zo'rlardan qo'yib qo'yganmiz. Akalar, ko'ryapsizlar chiqarishini. Bemalol bizga obuna bo'lib qo'yib murojaat qilaverasizlar. Hamma xizmatlarimiz bor, akalar. Ovozlari. Qanday ko'nglim. Manzil Oqtosh, Komfort самомойка ga bemalol murojaat qilaverasiz. Mana bu yoqda Komfort tuning, avto elektrik, тонировка, полировка xizmatlari. Mana bu yoqda kelsalaringiz, men nomimdan kelsalaringiz, hamma narsalarni aksiya qilib beraman. Kimga любой narsa kerak bo'lsa, любой narsalar hammasi assortimentda bor. Bemalol menga murojaat qilib, aylanib o'rgilib kelaveringizlar. O'zim shu yerda xizmatdaman.